Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidlar Shopping'ida sotiladigan dehqonchilik novoslarimiz bor, o'zimizning novoslar. Shularni ahli novoslardan qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. 2 ta kattaroq, 1 ta kichikroq bor, 3 ta novos. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boringlar, video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga. O'sha chorshanba sanamiz 16 oktyabr 2024 yil, manzil Andijon viloyati Sharxon tumani. Xohlasa dehqonchilikdan so'raganlarga boqishga tayyor bo'lib qolgan, lekin semizligi ham zo'r. Xohlasa boqaman deganlarga ham osonroq boqaman deganlarga ma'qul keladigan o'zimizning mesnes biri shved, qora shvedlardan biri ola. Novoslar. Ana o'zan boshladi. Yoshlari 1 yoshdan o'tgan novoslar, ikkalasi ham 1 yoshdan o'tgan. Ikkalasi ham shu 11 oy, salkam 1 yildan beri turibdi uyda. 1 yildan beri go'zallikda kelishgan bular. O'sha ikkalasi yoshlari bir xil, nariginiki endi bo'yi ham joni ham bizga kichinroq. Xo'sh, yebich sonomligi nuqsoni hamma yo'g'i joyda. 93lik 215-0857 nomerda yozib qo'yganmiz. Telegram WhatsAppdan, Telegramdan yozsanglar ham javob beriladi. Telefon qilsanglar ham javob beriladi. Kelaman deganlarga lakasa tashlab beriladi. Bo'ylarini ushlaganmiz, 1-2 kun bo'lib ushlaganimizga shuni bo'yi 1.18 da atrofida chiqadi. Olaniki 1.18, nariginiki 1.13. Aşağı atrofida 1.14, 1.13, 1.83 ham buyog'i atrofidagi bo'ylari. O'sha emlashlar qilingan, 3 oy oldin qilingan iyulda 15-chi kunlarda atrofida, yarimining atrofida qilingan iyulda. O'sha emlashlar qilingan, tayyor davolasalar yangi kasallikka o'ylanmaysizlar, xolasa yangi kasallikda qilim ekanligi tegmasonni qilib bo'lgan. Xolasa tegmaydi. 3 oy bo'lgan bo'lsa, yana 6 oyga doruq xolasa bemalol, bexijolat baqorasizlar. 6 oydan keyin, endi 9 oyga ta'sir qiladigan u, 9 oydan keyin yangilik qilish kerak ekan, unga hisob bilan olib qilaverasizlar yana. Yebichi sonomligi zo'r. Xo'sh, ikkalasini ko'tarishlik, ikkalasi yonma-yon turibdi. Kattaroq, narigi kecha kichinaroq, ma'da kichinaroq bor. Uchalasi sotiladi xolasa. Bunisi kecha kichinaroq. Bo'yi buniki 1.5 bilan 1.10 atrofida, 1.8 mikan atrofida chiqqan. Novos uchalasi. Bu ham aşa. Ancha bo'ldi keyiniki. Bunisi ham shved. Anaqa qashqasi bor shvedlardan. Buni puli 9 million 500 ming so'm kam bor. Kamini kelishiladi. Dastavkani endi kelishilgan holda qilib beriladi. Iloji bor. Qayga bo'lsa ham jo'natib olishdi, faqat naqd ichida emas, kelishiladi. Balki ichida bo'lar, balki ozmas qo'shilib qolar. Bunisi 9 million 500 ming so'm kam bor. Narigilarda pullari xo'sh, buni puli 14 million so'm kam bor buniki. 14 million kam bor. Nariga qora kichinrog'i 13 million so'm kam bor. Kamini kelishiladi. Bozorga chiqmagan, bozor-mozor ko'rmagan, xohlasa uydan, mana 10 oy, 11 oydan beri turgan mollar uylariga boradi. Xohlasa baqaman deganlarga ikkalasi ham yaxshigina etlari bor, yeyishlari zo'r, ko'rtishlar, katta novoslar singari bo'yinlari chiqib anchadan olib qo'ygan. Bunda ham bo'yin bor, nariginda ham bo'yin bor. Ikkalasida ham bo'yinlari zo'r. Olam onun ham bo'yni bor. Ikkalasi ham et boshlari zo'r. Yebichi sonomligida nuqsoni umuman yo'q. Xolasa telefon qilaverasizlar. Ikkalasini juplab olaman degangina ham arzon qilib beriladi. Agar uchalasini olaman deganlarga kamini kelishtirib beriladi. Ikkalasi 13ga 14, nariki kichini 9 million 500 ming so'm kam bor. Kamini xolasa kelishlar. Telefon qilsalar ham arzon qilib beriladi. Ularga 5ga siz bilan bo'yinlar ikkalasida ham bor, lekin mesni O'zbekistonda shu vodiyda mollari deb qondi. Shu bunisi bozordan olingan, bunisi uydan olib kelingan. Marhamatdan olingan mana. Novos uydan olib kelingan. Nariga ham bozordan olingan. Ancha bo'lgan, lekin o'sha 10 oy, 11 oydan beri turgan mollar. Telefon qilaverasizlar, arzon qilib beriladi. Dehqonchilikdan olaman deganlarga videoni podrelsa qilib qo'ysin, aka-ukalarga yordam bo'ladi. Xolasa uchalasini olaman deganga arzon qilib, agar O'zbekiston bo'ylab iloji bor joni to'g'risida telefon qilaverasizlar, kelishiladi narxlarini, pastdagilarini kelishilgan holda iloji bor. Vodiy bo'ylab ham kelishiladi. Kelaman deganlarga lakasa tashlab beriladi, xolisa kelib, ustida ko'rib olaman deganlarga ham yoki uzoqda turib olaman deganlarga ham bexijolat o'zimizning mol. O'zimning nomerim shu nomer. Telefon qilaverasizlar, arzon qilib beriladi. 13ga 14 9.5 million. 27 million bo'lsa, nariga 9 bo'lganda ham 36.5 kam bor. Uchalasini olaman deganga kamini kelishlari. Yurishtirishlari, ko'rinishlari, xolasa umuman nuqson yo'q. Hammasini yebishi ham, sonligi ham, ko'rinishlari ham joyida, bexijolat. Telefon qilaverasizlar. Bo'ylari aytildi. Yoshlari 1 yoshdan o'tgan, 1 yoshu 2 oylik, mashatofdagi 1 yoshu 2 oy bilan o'sha 3 oylik atrofida bo'lsa kerak yoshlari. 1.5 yoshlarga bormagan.
semizligi lekin zo'r.